Bollarimizda ko'pincha hozirgi mashqlar, massajlar. Assalomu alaykum, Xabardor UZ kanalining aziz obunachilari. Bugun men sizlarga farzandlarimizda kuzatiladigan X holati haqida ma'lumot bermoqchiman. Bolalarimizda ko'pincha hozirgi
qarama qarshi, ya'ni teskari kiydirsanglar farzandingizga, o'sha yassi oyog'ini, mana yassi oyog'ingiz mana bu holatda bo'lsa, uni qarama qarshi to'g'rilanishiga, bolani muvozanatini saqlashiga yordam beradi. Chunki bolalar X holatida ham yiqiladi, U holatida ham yiqiladi. X holatida ko'proq bola o'zini-o'zi turtib yuboradi, yiqilish ko'p kuzatiladi. Shuning uchun bolaga qarama qarshi kiydirilgandan keyin sal X dan uzoqroq bo'lgandan keyin bola yurishi to'g'rilanadi. Shuning uchun men onalarga tavsiya etardim, oyoq kiyimni mayli bozordagini olinglar, yaxshisini olinglar, lekin o'shani teskari kiydirsanglar, yana ham bolalarning oyog'i tekis va chiroyli bo'ladi. Shunda sizlarga ortopedistga oyoq kiyim olish shart bo'lmaydi. Обязательно вели учуршили кире, ойоги махсус тошле, юки гиламчела обершили кире, юки коптукчела обершили кире. Чунки боллан моторика с нерва. Uni oyog'i orqaga cho'zilgan, uni kuchaytirib yuboradi. Boshlanish davrida ham uni berdinglarmi? Demak, orqaga, ya'ni X holatiga yana ham bo'lishiga yordam beradi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilib so'rardim. Yana ta'kidlayman, ayrim farzandlarimizga, ya'ni raxit kuzatilgan, oyog'ida X holati boshlanayotgan bolalarimizga pedalsiz mashinalarni haydashni tavsiya etmayman. Shu kasalliklarni oldini olish uchun 1 yoshgacha, 2 yoshgacha bolaga e'tiborli bo'linglar.